Bugun orziq kutilgan Osiyo Kubogiga O'zbekistonda tengsiz bo'lgan albaniyalik futbolchi 2023-yilning eng daromadli shaxmatchilaridan bo'lgan Nodirbek Abdusattorov va katta brend bilan shartnoma tuzgan Abduqodir Husanov haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum, Qalampirda Sport Digesti. 12 yanvar kuni 4 yilda bir marotaba o'tkaziladigan futbol bo'yicha Osiyo Kubogining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Musobaqa mezboni Qatar va Livan terma jamoalari o'rtasida orziq kutilgan ochilish to'qnashuvi oldidan Lusail stadioni butun qit'adan kelgan muxlislarni ajoyib atmosfera bilan qarshi oldi. Qatar amiri Shayx Tamim bin Hamad Al Thani ishtirok etgan marosim qadimiy ertak asosidagi Kalila va Dimnaning yo'qolgan bo'limi nomli ajoyib teatrlashtirilgan tomosha bilan boshlandi. Til va chegara bilmas Osiyoning turli madaniyatlari o'rtasidagi do'stlikni namoyish etgan spektakldan so'ng Qatar terma jamoasi sardori Hasan Al-Haydos futbolchilarning qasamyodini qabul qildi. Marosimda Isroil-Falastin mojarosi ham e'tibordan chetda qolmadi. Al-Haydos qasamyod qabul qilib bo'lgach, mikrofonni Falastin terma jamoasi sardori Musab Al-Batatga uzatdi. Tadbirda Falastin milliy madhiyasining yangragani ham arab xalqlarining o'zaro hamjihatligiga ishora qildi. Marosim livanlik qo'shiqchi Aber Nehmenning chiqishiga ulanib ketdi. Badiy chiqishlardan so'ng maftunkor mushaklar shousi stadiondagi atmosferani yanada jonlantirdi. Nihoyat Osiyo Kubogining dastlabki o'yiniga start berildi. Qatar terma jamoasining ustunligida o'tgan bahs yakunda 3-0 hisobi bilan yakunlandi. Mezbonlar safida gollarga Akrom Afif va Almoez Ali mualliflik qildi. Ma'lumot uchun Osiyo Kubogi bahslari 10 fevralga qadar bo'lib o'tadi. Xalqaro toifadagi grossmeyster 19 yoshli Nodirbek Abdusattorov 2023-yilda 12 ta musobaqada ishtirok etib, 190 000 AQSh dollari miqdoridagi pul mukofotiga ega chiqdi. Yil davomida jahonning eng ko'p daromad qilgan shaxmatchisi Xitoylik grossmeyster Ding Lijen bo'ldi. U 2023-yil davomida turnirlardan 1 million 228 200 AQSh dollari miqdorida pul ishladi. İkinci orundan 1 million 226 825 AQSh dollari daromad ko'rgan rossiyalik Yan Nepomniachchi joy oldi. Uchinchi o'rinni esa 705 155 AQSh dollari bilan Magnus Carlsen band etdi. Ayollardan Xitoylik Xu Wanxun 354 581 AQSh dollari va Li Tenze 257 171 AQSh dollari bilan ushbu ro'yxatga kiritildi. Shuningdek, 10-talikda amerikalik Hikaru Nakamura 284 527 AQSh dollari bilan 7-chi o'rinni egalladi. Futbol bo'yicha jahon chempioni va 2 karra oltin to'p sohibi Franz Beckenbauer 79 yoshida vafot etdi. Bavariya va Germaniyaning sobiq futbolchisi shu yilning 7-yanvar kunida hayotdan ko'z yumdi. Biz chuqur qayg'u bilan e'lon qilamizki, Franz Beckenbauer yakshanba kuni uyqusida oilasi qurshovida tinch hayotdan ko'z yumdi, deyiladi manba xabarida. Futbolchi Germaniya terma jamoasi tarkibida 1974-yilgi jahon chempionati va 1972-yilgi Yevropa chempionatida g'olib bo'lgan. Bavariyada o'ynab 4 marta Germaniya chempionligini qo'lga kiritgan va 3 marta Yevropa Chempionlar Ligasida g'olib bo'lgan. Amerikalik taniqli bokschi Kevin Johnson Rossiya fuqaroligini oldi. Johnson 2023-yil sentyabrida Rossiya fuqaroligi uchun ariza bergan. Sportchi Samarada yashashni xohlagani uchun ushbu qarorga kelgani aytilmoqda. Keyinchalik Johnsonning Samarada uy-joy olish uchun ipoteka kreditini rasmiylashtirgani ham ma'lum bo'ldi. Qayd etilishicha, bokschi Putin sharafiga Vladimirovich sharafini olgan. Ma'lumot uchun, Johnson 44 yoshda, u professional boksda 60 ta jang o'tkazgan va shulardan 36 tasida g'alaba qozongan. 22 tasida esa mag'lubiyatga uchragan. 2 ta jang durang bilan yakunlangan. 2009-yil dekabr oyida amerikalik bokschi Jahon boks kengashining og'ir vazn toifasidagi chempionlik unvoni uchun jangda ukrainalik Vitaliy Klichkoga yutqazgan. Ukrainalik sportchi esa o'z faoliyatidagi 39-chi g'alabasini qo'lga kiritgan. 2017-yilda Johnson italiyalik Francesco Pianettani texnik nokaut bilan mag'lub etib, xalqaro boks tashkiloti talqiniga ko'ra chempion unvonini qo'lga kiritgan. Biroq keyingi yili xorvatiyalik Peter Milaske texnik nokaut bilan yutqazib, kamarini himoya qila olmagan. O'zbekistonlik professional bokschi Bahodir Jalolov Butunjahon boks kengashi WBC tomonidan istiqbolli bokschi nominatsiyasida nomzodlar qatoriga kiritildi. Mazkur nominatsiya yil davomida o'z iste'dodini ko'rsatib, katta o'sishga erishgan bokschilarga taqdim etiladi. Bahodir Jalolovdan tashqari sovrin uchun irlandiyalik Callum Walsh, meksikalik Jose Salas,
Amerikalik Richard Torres va Floyd Shofield hamda Gvatemala vakili Lester Martinez da'vogarlik qilmoqda. G'olib sportchi nomi ovoz berish yo'li bilan aniqlanadi. Hozirda WBC ning Instagram sahifasida ovoz berish jarayonlari ketmoqda. Har yili minglab iste'dodli yulduzlar bizga o'zlarining qobiliyatini namoyish etadi va ulardan bittasini tanlash qiyin. Bular bizning yakuniy 6 taligimiz va siz ushbu bokschilardan birini tanlashingiz mumkin deyiladi tashkilot xabarida. Ma'lumot uchun Bahodir Jalolov ortda qolgan 2023-yilda profboksda jami 2 ta jang o'tkazib, har ikkisida raqiblaridan ustun keldi. Xalqaro boks assotsiatsiyasi prezidenti Umar Kremlyov Rossiyaning eng yaxshi sport rahbari sovrini uchun ovoz berish jarayonida g'alaba qozondi. Ovoz berish jarayonlarida faqatgina Rossiya fuqarolari ishtirok etishi mumkin bo'lgan. Qizg'in kechgan qarama-qarshilikda Xalqaro boks assotsiatsiyasi prezidenti taniqli murabbiy hozirda butun Rossiya badiiy gimnastika federatsiyasi rahbari Irina Vinnerni ortda qoldirdi. Kremlyov ovoz berish jarayonlarida 26.2% ovoz oldi. Reytingda 3-chi o'rinni Rossiya Paralimpiya qo'mitasi prezidenti Pavel Roshkov egalladi. Qayd etish joiz, Umar Kremlyov turli mamlakatlar va qit'alarning boks federatsiyalarini birlashtirishga qaratilgan xalqaro faoliyati, shuningdek, Rossiya sportidagi faol ta'lim va xayriya ishlari bilan mashhur. Joriy yilning 7-yanvar kunida Saudiya Arabistonining Al-Nassr klubi a'zosi Senegallik futbolchi Sadio Mane 18 yoshli Oyisha Tambaga uylandi. Oyisha 31 yoshli futbolchining o'smirlik yillaridagi sevgilisi bo'lgan. U rafiqasi bilan Senegalda 16 yoshida uchrashgan. Qiziq shundagi Al-Nassr yulduzi maktabda o'qib yurgan paytlarda Oyisha Tambalning barcha to'lovlarini to'lagan. Ma'lumot uchun Sadio Mane joriy mavsum Al-Nassr safida 26 ta o'yinda maydonga tushib 18 ta gol urdi va 6 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Uning klub bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilga qadar mo'ljallangan. Transfer marketga ko'ra futbolchining qiymati 20 million evroni tashkil etadi. Andijon futbol klubining albaniyalik futbolchisi Ruben Xebayga O'zbekiston chempionatining eng yaxshi futbolchisi sovrini topshirildi. Ey, ребят, Ruben lutsiy igrok sezoni bo'pti. Liga 8 oy davomida oyning eng yaxshilarini o'ziga xos uslubda aniqlab keldi. Ovoz berish jarayonida 18 nafar mustaqil ekspertlar ishtirok etdi. Mana shu ovozlar jamlanmasidan kelib chiqib, yilning eng yaxshisi aniqlandi deyiladi manba xabarida. Xebay sovrin uchun kurashda 92 ochko to'plab, Metallurg a'zosi Zabihullo O'rinboyev va Qizilqum futbolchisi Islom Kenjaboyevni ortda qoldirdi. O'rinboyev sovrin uchun kurashda 81 ochko to'plagan bo'lsa, Kenjaboyev 71 ochkoga ega bo'ldi. Ma'lumot uchun Xebay o'tgan mavsum O'zbekiston chempionatida 24 ta o'yinda maydonga tushib, 12 ta gol urdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Uning Andijon bilan amaldagi shartnomasi shu yil oxiriga qadar amal qiladi. Futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi va Fransiyaning Lens klubi a'zosi Abduqodir Husanov sport kiyim-kechaklarini ishlab chiqaradigan mashhur Puma kompaniyasi bilan shartnoma tuzdi. Bu haqda Husanovning o'zi Instagram sahifasida ma'lum qildi. Salom, mening ismim Abduqodir Husanov. Men xursandman Puma bilan kontrakt tuzganman. Shunday qilib Husanov O'zbekiston tarixida birinchi marta yirik sport kompaniyasining ambassadoriga aylandi. Qayd etish joiz, Puma ko'pgina mashhur futbolchilar bilan shartnomaga ega. Kompaniya Neymar, Luis Suarez, Antoine Griezmann va boshqa bir qator yulduz futbolchilar bilan hamkorlik qiladi. Ma'lumot uchun 19 yoshli Abduqodir Husanov Lens klubiga o'tgan yili yozda ko'chib o'tdi. Hozirga qadar o'zbekistonlik futbolchi Fransiya klubi safida 7 ta o'yinda maydonga tushishga ulgurdi. Bu ortda qolayotgan hafta sportiga oid eng muhim yangiliklar edi. Sahifalarimizni kuzatishda davom eting, salomat bo'ling.